الحمد لله الذي فرض علينا صيام شهر رمضان، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد الذي سن لنا قيام شهر رمضان. رمضان آي روزاسını tutmaqni bizlarga farz qilgan Alloh taologa hamd va sanolar bo'lsin. Ramazon kechalarini bedor o'tkazmoqni bizlarga sunnat qilgan Rasul akram Muhammad Mustafoga salovat va salomlar bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Alloh subhanahu va taolo buyuk Ramazon oyining kunduzlarida tutayotgan ro'zalarimizni dargohida qabul aylasin. Bu ro'zalarimizni qiyomat kuni bizlarning barchamizga shafoatchi bo'lishini nasib etsin. Ramazon oyini kechalarida bedor bo'lib, xatmi Qur'on qilib, taroviy namozida o'qiyotgan Qur'on xatmlarimizni bu dunyoda barchamizga hidoyatchi qilib, oxiratda qo'limizdan ushlab jannatga olib kiradigan shafoatchi bo'lishini nasib etsin. Azizlar, hech qanday mubolag'asiz aytishimiz mumkinki, hozirgi lahzada butun dunyoda sizlardan baxtli odam yo'q. Chunki bugun kunduzi bilan roza tutib, Allohning eng buyuk ibodatini ado etdingiz. Hozir esa kechasida bedor bo'lib, har qanday rohat farog'atni tark qilib, har qanday o'yin kulgidan judo bo'lib, yolg'iz Allohning o'zining roziligi uchun Allohni uyiga kelib, Allohning kalomini taroviy namozida xatm qilishda ishtirok qilib turibsizlar. Oddiy aql bilan o'ylab ko'raylik, sizlardan baxtli odam bo'lishi mumkinmi? Yo'q. Bo'lsa, sizchalik bo'ladi. Boshqa masjidlarda xuddi sizga o'xshab ixlos bilan kunduzi ro'zani tutib, kechasi bu shaklda bir xatm qilayotgan bo'lsa, ana shular bo'ladi. Uning ustiga bu hozirgiga o'xshagan ma'rifiy suhbatlarimiz bo'lishi nur ustiga nur. Quvonch ustiga quvonch, baraka ustiga baraka, savob ustiga savobdir. Bu yurgi suhbatlarimizni Allohning zikri ila qalblar orom topar deb Qur'oni Karimni iborasidan iqtibos qilib olib nomladik. Bunda Allohning zikrini fazilati, uslublari, unga bog'liq ilmlarni qo'ldan kelganicha ko'pchilikka moslagan holda oson yo'l bilan taqdim qilish niyatimiz bor. Haqiqatan inson qalbini pokligi bilan Allohni zikri ila orom topadigan darajaga yetishi bilan baxtlidir, saodatlidir. Inson nomini ko'tarib yurganlar ko'p, lekin hammaning qalbi Allohni zikri bilan orom topmas. Balki harakat qilgan, uringan, tushunib yetgan insonlarning qalbigina Allohni zikri bilan orom topadigan bo'ladi. Zikr bilan Allohga yana ham yaqinlashadi. Boshqa birodarlaridan ruhiy, ma'naviy jihatdan yuqori yuksakliklarga ko'tariladi. Qalbi munavvar bo'ladi va har bir narsasida faqat Allohni zikri bilan band bo'ladigan darajaga yetadi. Albatta, bu shakldagi suhbatlarda nihoyatda ehtiyot bo'lish kerak. Chunki ba'zi bir odamlar zikr, uni fazilatidagi kelgan oyatlar, hadislarni, ma'nolari, targ'ibotlarni eshitib, bir oz noto'g'ri tushunchalarga borib qolishlari mumkin. Ana o'sha noto'g'ri tushunchalarni farqlash uchun aytishimiz kerakki, avvalo har bir banda uchun farz amalni qilmoq lozimdir, lobuddir. Uni qilmasa gunoh bo'ladi. Misol uchun namoz o'qimoq.
5 vakit namazını, farz namazlarını okumak demek bu dinin üstüne. Bunu kılış gerek. Roza tutuş hem şu, zakat veriş hem şu, hacca barış hem özünün şartları bilen farz, vacib, sünnet, amallar barçaga baravar. Onu kıması günah buladı. Ana oşa barada kelgen targıp kılıcı ayetler, hadisler bunu hammasının bayanını kıyar. Ana oşanı namazını kanda okuşluğunu, rozanı kanda tutuşluğunu, farzını ada etiş manasıdır. Hacını kanda kılıç, zakatını kanda verişini fıkh ilmi örgatadı, şeriat. Şeriat örgatadı, hammaga. Ana ondan keyin yana ondan ham yükselliki kotaraman desa inson endi ana o zikir yo'liga o'tadi, tariqat yo'liga o'tadi. Buni tushunish uchun men bir misol keltiraman. Mana hammamiz alhamdulillah Alloh bizga buyuk baxt berib namoz o'qiyapmiz. Namozda tahoratni qandoq qilish, u namozga niyatni qandoq qilish, qiblaga qandoq yuzlanish, takbirni qandoq aytish, qiroatni qanday qilish, ruku, sujud, qa'dalarni, ularda o'qiladigan duolarni hammasini fiqh ilmi o'rgatadi. Hammasi o'rgatadi. Ana o'sha vaqtida shu farz, vojib yoki sunnat namozni to'la o'qiganlik va qabul bo'lganlik xulosasini qanday chiqaradi desa, fuqaholar aytadiki, bir odam namozini o'qib, ikki tarafiga salom bergandan keyin, "Hay birodar, siz hozir qaysi namozni o'qidingiz?" desa, "Xuftonni 4 rakat farzini o'qidim" desa, namozi qabul. Chunki shu turibdi esida. Ehtimol namoz vaqtida xayoli bozorga ketib qolgan. Yana nimadir bir narsa oriz bo'lgan. Lekin xayoli joyidagi namozini qabul bo'lishiga yetadigan eng oz nuqta haligi gap. Nima qilyapsan desa, hech to'xtamasdan peshinni 4 rakat sunnatini o'qidim yoki farzini o'qidim, palonni o'qidim desa, namozi qabul. Ana bandalik burchini ado etgan bo'ladi, tarki farz yoki vojib qilmagan bo'ladi, unga va'da beringan ajr savoblarini olinadi. Endi tariqat ana shu namozni o'qiganda haligi darajadan yuqoriroq bo'lib, butun vujudi bilan berilib, xayoliga bozor ham kelmay, bola-chaqa ham kelmasdan faqat Allohni ko'rib turgandek, unga qodir bo'lmasa, Alloh uni ko'rib turgandek darajada o'qishga harakat qilishni tariqat o'rganadi. Shuning uchun avval shariat, keyin tariqat degani shu. Avval ana u tarafini qilib qo'yish kerak. Undan keyin buni qilsa darajasi ko'tariladi. Qilmasa darajasi ko'tarilmay turaveradi. Har kimning o'zini ixtiyorida bu yo'g'i. Ammo haligi tarafni hamma qilish kerak. Musulmonmi? Balog'atga yetdimi? Bo'ldimi? Demak uni bajarish kerak. Bu yog'ini xohlagan odamlar qiladi. Ana o'sha demak me'yorni biz doim yodimizda tutishimiz kerak. Zikrda undoq gap bor, zikrda bundoq gap bor desa, adashib ketib, uni qilmay qo'yib, mana uni qilib qo'ysak bo'lar ekan demaslik kerak. Misol uchun hadis shariflarda keladiki, tasbih aytish mezonni, tarozini yarimini to'ldiradi. Hamd aytish tarozini hammasini to'ldiradi. Takbir aytish esa osmon bilan yerni orasini to'ldiradi deyiladi. Savobga to'ldiradi. Demak, bir odam Allohu akbar desa ixlos bilan, qiyomatda amallarini tortiradigan tarozini yarimi savobga to'lar ekan hali odamlik. Alhamdulillah desa tarozini hammasi to'lar ekan. Allohu akbar desa endi tarozi ham qolib, osmon va yerni hammasi savobga to'lar ekan. Lekin bu kimniki? Haligi farzini ato qilib qo'ygan odamniki. Namozni o'qimay, tahoratni qilmay, yurib, Allohu akbar deb qilsa tarozi to'lavermaydi. Farzni, vojibni, hamma yo'g'ini qilib qo'yib,
keyin qilsa keyin mana bu hadisga to'g'ri keladi. Ana mana shu narsani biz juda nozik narsa, yaxshi tushunib olish kerak. Ba'zi bir dangasa tushunmagan odamlar shunaqa bitta yarimta hadisni chala ma'nosini teskari burib olib, biz ham umidimiz bor falonni qilyapmiz deb uradi. Lekin farz bor, vojib bor, boshqa shariy ahkomlar bor. Bularni demak haligidaqa tushunishimiz kerak bo'ladi. Ana o'sha ma'noda demak bu yog'ini qilib qo'ygan odamga alhamdulillah uni urinsa juda zo'r bo'ladi. Zikrni fazli to'g'risida mana hozir domlamiz qiroat qildi. Fazkuruni azkurkum vashkuruni va la takfur. Ya'niki meni zikr qilinglar, men sizlarni zikr qilaman deyapti Alloh taolo. Ya'ni Alloh bir zarracha o'zini yaratgan kichkina zarrasini esga olishi bu qanday gap? Bu buyuk baxt bu. Ana boshqa bir hadisi Qudusiyda Rasul akram alayhisalatu vasallam Alloh taoladan rivoyat qilgan hadis Qudusiyda aytiladiki, bandam meni yolg'iz o'zi zikr qilsa, men uni yolg'iz o'zim zikr qilaman. Bandam meni topchilik, ko'pchilik xaloyiq ichida zikr qilsa, men uni ko'pchiligidan yaxshiroq ko'pchilikni ichida zikr qilaman. Nima degani? Farishtalarning ichida degani. Ya'ni banda yolg'iz qolib Allohni zikr qilsa, Alloh ham u bandani yolg'iz qolib zikr qilar ekan. Banda ko'pchilikning ichiga kirib olib, birodarlari bilan Allohni zikr qilsa, Alloh o'sha bandani farishtalariga zikr qilar ekan. Ana haligi gap. Hamma yog'ini qilib qo'yib, keyin bunga uringan bandaga ana shunday buyuk martabalar bor, xayrlar bor, barakalar bor. Ana shu e'tibordan bizda mana shu shariatning amallarini mukammallashtirib, hamma yo'g'ini to'g'ri yo'lga qo'yib qo'ygandan keyingina mashoyixlarimiz muridlarini qabul qilishadi, muriddikka. Muridlikka qabul qilishda avval tavbani qilishadi. Sidqi dildan tavba qilasan. O'tgan barcha gunohlardan Allohdan kechirim so'raysan. Ikkinchi qatti qayta qilmaslikka nima va'da berasan deb tavbani qilib turib, keyin birinchi ko'proq beradigan vazifalari istig'for bo'ladi. Alloh taolodan mag'firat so'rash. Bu astag'firulloh, astag'firulloh, astag'firulloh deb til bilan, dil bilan, butun vujud bilan iymon e'tiqod asosida zikrni davom ettirish orqali yuzaga keladi. Astag'firullohni to'xtovsiz juda ko'p aytishni mashoyixlar tavsiya qiladilar. Buni fiqhi zohir, fiqhdagi tahoratni o'rniga qalbni tahorati uchun kerak deydi. Namoz o'qish uchun tahorat farz. Badanni o'sha Qur'onda ko'rsatilgan a'zolarini 3 martadan yuvib, hammasini yaxshi qilib, keyin namozga kirgandek, Allohni zikriga kirishdan oldin me'yoriga yetib, qalbni pokizlab, tahoratli qilib olish uchun istig'for aytish kerak. Istig'for astag'firullohni ahliga aytganimizdek, til bilan, dil bilan, butun vujud bilan, o'ta ishonch bilan aytish orqali qalbni demak kirib ketadi. Qalb tozalanadi. Zotan qalbni kiri gunohlar bilan yig'iladi. Hadis shariflarda bor, bir odam bir gunoh qildi. Kichkina gunoh qildi. Qalbida bitta qora dog' paydo bo'ladi. Yana qilsa, hali dog' ikkita bo'ladi. Uchta bo'ladi, to'rtta bo'ladi. Qalbni hammasi mog'or bo'ldimi? Yana qilaversa, haligi dog'ini ustiga yana dog' qo'shiladi. Ko'payib boraveradi. Ana gunoh ko'paygandan keyin gunoh qilsa burniga pasha qo'nganchalik ta'sir qilmay qoladi deydilar hadisda Rasululloh. Ana navbakor gunohkorlarni qo'rqmay gunoh qilishini sababi shu. Qalbini mag'or bosib qolgan, dog'i ko'payib ketgan, uncha-muncha narsa ta'sir qilmaydi. Shuning uchun nima bo'pti deb gunohni qilaveradi. Ana endi o'shanda demak Alloh hidoyat berib, tavba qilib bir ustozga shogird tushib, mana endi qalbimni poklayin, qalbim Allohni zikri ila orom olsin, xotirjam bo'lsin degan niyatda kelsa,
Ana ustoz unga istig'forni vazifa qilib dastlab berishidan maqsadi shu. Istig'forni shunchalik ko'p aytsinki, har aytganida bittadan dog' ko'chib borib, qalb demak poklanib qolsin. Ana o'sha poklangan qalbga keyin boshqa qanday zikrni ilqo qilinsa, o qabul qilishi oson bo'ladi. Ana demak, mana shu bizdan xulosamiz bugungi darsimizdan shu chiqsin. Hammamiz mana shu narsani demak yaxshi tushunib, hozirdan shuni boshlaydik. Yaxshi niyat bilan astag'firullohni ko'p aytishni oxiriga yetkazib aytaverish. Mashoyihlar aytadiki, aytib insonning o'zi qalbi yengil bo'lib qoladi deydi, ravshanlashib qoladi. O'zi sezib qoladi. Avvalgi vaqtidan qalbi o'zgarib qoldi. Tili oson aytyapti, qalbi ravshanlanyapti. Ana o'shanda keyin aka inshaalloh boshqa zikrlarni qilaversa, hammasi joyida bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni o'zi bizga farz vojib qilgan ibodatlarini to'la to'kis ado etishimizni, undan so'ng zokir solih bandalardan bo'lib ana o'sha ibodatlarimizni sifatini yuqori darajaga chiqarish, Allohni zikri bilan qalblarimiz orom topadigan Allohni zokir bandalaridan bo'lish, Allohga qurbatimiz buyuk darajaga yetib, yuksak darajada yaqinlashib borishimizda o'zi yordamchi bo'lsin. Alloh